Salom do'stlar, sizningcha hayvonlar o'rtasidagi uchrashuv yoqimli. Bugun biz sizga ba'zi ishlar rejadagidek bo'lmagan paytlarni ko'rsatamiz. Ammo undan oldin kanalga obuna bo'lishni va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Bu fil 2,5 tonnalik benzin yetkazib beruvchi jipga nima qilayotganiga qarang. Hayvon nafaqat kapotni bukib, balki avtomobilni bir necha metr orqaga itarib yubordi. Mana bu och zebra esa me'yordan biroz o'tib ketdi. Aynan shuning uchun men buqalar jangini ko'rmayman. Bu odamga omad kulib boqdi, chunki leopard boshqa ishni bajarish bilan band edi. Agar siz begemotni qutqarishga qaror qilsangiz, unchalik yaqinlashmang. Bu odamga hujum qilish uchun yo'lbars 10 metrga sakrashi kerak edi. Bu odamlarga ham omad kulib boqdi deb bemalol ayta olamiz. Bu yovvoyi cho'chqa o'zini itdan himoya qilish o'rniga odamga hujum qilishga qaror qildi. Bu nimani anglatishi mumkin? TikTok uchun yangi raqsni mashq qilayotganingizda, lekin hamma ham muxlis emas. Bu buyvol esa odamlarga e'tibor bermasdan oldin mehribon va oqko'ngil edi. Bu yigit oyog'ini tishlashga oz qolgan 10 metrlik akula e'tiborini tortdi. Umid qilamizki, bu yirtqich hayvon bir bo'lak go'shtdan qoniqdi. Bu leopard sigir omboriga kirib, tomga yopishib qoldi va butun qishloqning g'azabini keltirdi. Mening mushugim kayfiyati bo'lmaganida xuddi shunday harakat qiladi. Bugun buqalar qayiqni zabt etishdi. Ertaga ular dunyoni zabt etishlari mumkin. İki metrlik oq akula qayiqni ag'darib tashlamoqchi bo'lganida men bu qayiqda bo'lishni xohlamas edim. Sirk xodimi hayvonni metal tayoq bilan urganida bu sirk fili aqldan ozgan. Siz haqingizda bilmadim, lekin men hech qachon bunday balon qayiqda yo'lga chiqmayman. Bunday chang'ichiga chang'i chiptasi ham kerak emas. Kayakchilar begemotlar yashaydigan daryo bo'ylab sayohat uyushtirishga qaror qilishdi va mana natija. Va bu baxtli hujum. O'z egasini yovvoyi cho'chqadan himoya qilgan it alohida e'tiborga loyiqdir. Bu qafasga hujum haqida nima deb o'ylaysiz? Look at him.
o'yin kulgu va himaga aylanganini ko'ring. Bu kit bir qizni qush deb o'ylab adashgan. Bu odam Ford Mustang'ni ishga tushirganida g'alati shovqinlarni eshitdi. Ma'lum bo'lishicha, u yerga 10 metr keladigan piton mehmonga kelgan. Yovvoyi tabiatdagi qichqiriq shunday ko'rinadi. Bu qiz qoqilib qolmaganida nima bo'lardi, aytish qiyin. Keyingi safar kimnidir ruxsatsiz suratga olganingizda shu lahzani eslang. Keraksiz yordam taklif qilganingizda shunday bo'ladi. Va bu maymunlar sayyorasi jonlanganga o'xshaydi. Ko'rinishidan bu hayvon bu modelning muxlisi emas edi, lekin bu mashina egasi bu uchrashuvni butun umri davomida eslab qoladi. Baliq baliqchilardan qochibgina qolmay, unga shapaloq ham urdi. Endi men buni yo'ldan haydash deb atayman, lekin BMW haydovchisi o'zini sovuqqon tutdi. Bu yo'lbars yaxshi surprizni qanday tashkil qilishni aniq biladi. Hindistonda maktabga leopard kirib kelgan vahimaga qarang. Uni bartaraf etish uchun 10 soat vaqt ketdi. Bu fotograf biroz qaramay qoldi. Sal qolsa katta fojia bo'lardi. Kaliforniyadagi eng tajribali hayvon o'rgatuvchining hayotidagi bir kuni shunday ko'rinadi. Kechasi qiz bilan hovuzda dam olish, alligatorning mehmonga kelishi siz kutmagan narsadir. Agar otni o'tkazib yubormasangiz, siz aniq qimmatga tushasiz. Yoki ayiq hujum qilish uchun juda band edi, yoki bu odamlar juda omadli. Qirollik Bengal yo'lbarsi baliqchilarga hujum qilganda, ular uni qichqiriq va tayoq bilan quvib chiqarishga harakat qilishdi. Bu esa uni yanada g'azablantirdi. Agar siz anakonda bo'lsangiz, hatto yo'lni kesib o'tayotganingizda ham diqqat markazida bo'lishingiz kafolatlanadi. Bu odam hayvonning xatti-harakatiga taqlid qilib, sherning hujumini qaytardi va natijada sher orqaga chekindi. Qanday topqir fil, qiz haqida ham shunday deya olmayman. Buguncha shu do'stlar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va do'stlaringizga ham ulashing. Sizga ko'proq qaysi holatlar ma'qul bo'ldi? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha.